Пирожки? Пирожки? Пирожочек? Пирожочек. Bilaman, mana shu partiyani olishimiz kerak edi. Ёбана жизнь, бля. Qo'yavering deydi, unaqa deyman. Пирожочек. Nima degani o'zi u? Biz qishloqdan bo'lsak, unaqa gaplarni tushunmasak. Bu qishloqlar uchun emasda bu. Nima uchun? Shaharliklar uchunmi? Hı? Shaharlik qo'toboshlar uchunmi? Sizda qo'toq yo'qmi? Yo'q, Menda qo'tog'ingiz bor. boshi yo'qmi? Meniki cho'choq hali, qo'toq emas. Nega deng? Chunki men hali amga bormaganman. Buzilmagansiz. Men amga bormaganman. Siz bila dahi qo'ying, hozir meni gapirtirib qo'yasiz, shahati yomon gapirib qo'yaman. Qo'pollashmaylik. Keyin xafa bo'lasiz. O'zingiz boshladingiz. Qo'tog'ingiz yo'qmi? Borligini bilib turibsiz. Siz yo'q, siz Savol. dedingiz, qo'toq bosh dedingiz, как будто sizni qo'tog'ingizni boshi yo'q. Hammada bor-u, biz tarafda sizda yo'q. Men sizni aytganim yo'qmanu. Men tarafga gapiryapsiz-ku, men tarafga tegib Siz ketadi. tomonni ham aytganim yo'q. Shaharlik dedim. Siz men qishloqdanmiz desam, ha, qishloqlarga emasda deganingiz, shaharlik qo'toqboshlarga ham unda deb savol berdim keyin. Noto'g'ri savol berdimmi? Shaharliklarni qo'toq boshi bormi? Qishloqliklarda qo'toqni boshi yo'qmi? Hammasida boshi bor. Только propiska. Shuni savolni berdim-da sizga shuni. Bularni qishloqqa propiskalar, bularni shaharlik propiskasi. Вот и всё. Quvvatlaydi. Qiziqda bular ham, e. Shahati bilan oldingi lekin charchamang. O'zingiz ehtiyot qiling. O'zini gapirayotgan gapiga tushunmaydi. O'zini o'zi xo'rlaydi yana mana haligi. Kim ekan bu Ali? Kim ekan bu Ali? Привет. Привет. Najona oynaysan? Что там? Что там? Najona oynaysan? Нет, o'ynamayman. Просто так o'ynayman. Просто так o'ynamayman, shashava o'ynayman. Просто так o'ynamayman, shashava o'ynayman. Просто так itam urmaydi senga chunki. Assalomu alaykum. Salom Tosh, qandaysiz? Opa, nima gap? Tinchmisiz? Kuyib ketdingizmi qilib? Xolasda boshqatda o'chirib yoqishim kerak lekin. Qotyapti mani efirim ozgina. Qotyapman. Bugun hammada qotyapti. Sizda ham qotyapti. Hozir sizda ham unaqa iz qotib qolyapti. Da, bor, hammada qotyapti. Hozir bironta bilan o'ynab turingda, bitta o'chirib yoqay 1 minut. Bitta raunddan keyin o'ynaymiz. Bo'pti, tamam. Xo'p. Sariq bola. Ovoz Ой, блядь, Нервничать qilaman-da. Nima bor TikTokda senga? Ha? Rasm qo'yib olib. Ovoz yo'q. Bashara yo'q. Kim bilan gaplash? Rasm bilan gaplashib o'tiraman. Zohid bilan. Qaysi Zohid? Aziz yo'q efirda. Sardor ham yo'q. Sardor ham yo'q efirda. Sizga yarashmaydi raqiblar. Yarashadigan raqibni qayerdan topamiz endi? Pum, purum, purum, pum, purum. И ana. Qalaysiz, e? Красавчик bo'lib ketibsiz. Bo'ladi, sochingizni kestirdingizmi? Nima qildingiz? Ha, jicha o'zimga qaramasam, sizdaqalar nima qilmayapti. Yozmadingiz nomeringizni. Yomon, siz ham vaqtim yo'q bo'lmadi. Yomon, siz ham вообще yoqadi. Yuzlaringiz ham tiniq bo'lib qolibdi. Nima sildingiz yuzingizga? Yuzimga Nima ekan? Yomon injiqsiz. Yuzimga anaqa qildim, otang ko'rgan sut chiqardim, sut. Sut. Ona sutidan sildingizmi? Ona suti bor, sigir sutidan surkadim. Ha, bo'laveradi, sigir suti ham bir xil. Ha, зато ona bo'lgan sigir degan. Ha. Ona sutini qayerdan topsa bo'larkan, ona sutini. Ona sutini qayerdan topsa bo'larkan? Chaqaloqlar yo'qmi mahallada? Hay, chaqaloqlarni dadasi bor-da. Itaradi meni. Qanday voy ular bunchasizlar. Yutish kerak. Undan ko'ra yutib beringlar. Hamma ekranga o'g'lim. Chaqaloq bo'lsa, kirasizda eshigini taqillatib. "Iltimos, shu og'ir ahvoldaman, bir tomchi tomizib yuboring" deysiz. Rahmi kelib tomizadi. Ha, nima qilasan? Nima deyman, u dadasi meni arabamni tepib solmasin, u dadasi bor-da ularni. Shuni o'ynaymiz, qochamiz, bo'ldi. Shuni o'ynaymiz, ketamiz. Po'lat, bir marta o'ynaymiz, ketamiz. Men ketishim kerak, juda meni chaqirishyapti tashqarida. Xo'p. Adres qilmabsiz. Nomer tashlabsiz-ku. Nomerni. Tashiyman, tashiyman. Vaqtim bo'lmay esimdan chiqib ketibdi-da. Ko'pchilik sizlarda, Po'lat, bitta siz emas, ko'pchilik sizlar, o'shanga esimdan chiqib qoladi kimga tashlashim kerak. Yani ko'pchilik sizlar menda qas bitta-da, oshig'iz bitta. Bir gaplashib, живой izimda telefon, "Alo, Faqat yo'qon, yaxshimisiz?" deb. Hali telefon qilmayman. Bir haftada bir telefon qilaman. Bir haftada bir. Sizga Yo bozor kuni, yo yetadi, shanba kuni. ko'plik, давление ngiz oshib ketadi. Shanba kuni yetadi. Ular ko'p ko'p shug'ullanmang, sizga zarar u. Bir haftada bir marta bo'ldi. Necha yoshdasiz? 37. 37 yoshda как раз o'sha bir haftada bir marta, 1,5 marta yetadi. Undan ko'p ko'plik qiladi. Ha. Uni ham nima ichib, dori ichib, karvalol ichib kiringda, aloqaga chiqing. Unaqa hech narsa ichmasdan aloqaga chiqmang, yana yomon bo'lib qolibman, boshimga balo qilmang. Men unaqa qilmayman, men jinnimisiz, men живой unaqa anaqa qilmayman men. Rustam aka. Nima qilmaysiz? Unaqa dori pori ichmayman men. Shunday o'zi de ovozni eshitsam de Yuragingiz baq. Ha, Yurak baquvvat. Yuragim otni kallasi. Otni kallasida yuragim. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Siz Shu dori lekin qilsangiz вообще bu чудеса. 37 yoshda bir haftada bir marta dorisiz qiladigan erkak yo'q-da. Bir haftada bir marta dorisiz qiladi. Hozir. Iloji yo'q-da uni. Og'irlik qilib ketadi. 37 yosh, 37 yosh bu qari yosh. Живой bo'ladigan, живой olimda yotadigan bo'lsa, kunda ikki mahal, uch mahal bo'ladi o'shalar. Ух ты! Bir ko'rsamidi shuni. Agar bunday tanasi qo'limga tegib tursa, u polvon ko'tarilaveradi. Polvon kuchli ekan. O'zingiz 37 yosh bo'lsangiz ham polvon 18 yashar ekan. Bag'rimiz yarimcha bo'lgan bilan hamma quvvatni polvonga bergan-da, baqqa bergan, polvonga bergan quvvatni. Ha, mana muammo. Qayerda shuncha kuch desak, hammasi pastda. Ha, pastda, и Yong'oq pastelda kuch. chaqa olasizmi? Ha? Yong'oq. Yong'oq chaqa olasizmi? Man yong'oqcha qilaman. Ух ты. Bolg'achasiz. Aynan. Yong'oqcha qilaman. Chaqib ko'rganmisiz? Yo'q, endi chaqiraman, endi chaqib ko'rmaganman. Chaqib ko'rgin. Chaqaman endi iloji. Chaqib ko'rish kerak, chaqib ko'rish kerak. Chaqish qo'ynayu. Yong'oqni mana to'yimda bir uraman, og'darilib ketadi. Bo'ldi, Dilmurodga bo'ldi. Aynan, ko'z temasin. Xullas, shahati men hazillashganimda nomeringizni tashlab qo'ying. Gaplashtiraylik. Bo'ldi, tashlab qo'yaman. Bo'pti, joningiz sog' bo'lsin, o'zingiz ehtiyot qiling. O'zingiz ehtiyot qiling. Mana yong'oq chaqarkan, yuribsizlar sizlar. Bir haftada bir marta yetadi. Bo'ladi dam ol. Tavba, tavba. Bu noshukur. Dilmurod aka. Kambag'allarni hammasi noshukur. Qorni to'ymagan odamni hammasi noshukur. Qorni to'yib bir go'sht yemagan, ovqat yemagan odam har doim noshukur. Shuning uchun u kambag'al, noshukurligi uchun. Shukurli odam hech qachon kambag'al bo'lmaydi. To'g'ri gapingiz. Qani kim bor? Kim bor? Kim bor? Kim bor? Hech kim yo'q, kimnidir kutamiz endi. Ismingiz Shukrona emasmi dedi. Shahati. Sizni pulingiz borda shunaqa deyaverasiz. Mana bir paytlar kambag'al bo'lganimda boylarga qarab, bu ifloslanib puli ko'pda, nimani ham tushunardi. Qorni ochib qolmaganida nimani ham tushunardi deb sizga o'xshab тоже fikr bildirardim. Hello. Hello. Bo'lmadi, bu bo'lmadi. O'zbek хочу. O'zbek хочу. Иностранец не хочу. Любой shartingizni qiladi Po'lat. Po'lat shart berib bo'ladimi unga? Hijolatsan shart berishga. O'zbek хочу. To'g'risida o'zbek хочу, иностранец не хочу. To'lov qilib bo'lmayapti, karta bormi? Yo'q, karta yo'q. O'sha Telegram orqali to'lov qilish kerak. Kartangiz to'g'ri kelmayapti, boshqa kartani qo'shing, значит. Rossiyada nima ish qilasiz? Dam olaman. Man kiraymi? Qayerga kirmoqchisiz, Murod aka? O'chirib qo'ying. Quyoncham, qandaysiz? O! Qanaqa quyonchang seni pandachang mani ne? Norin qachon qilasiz? Zunchasi ham bor. Sizga ertaga top bering bitta norin qiladigan odam. Shuni ham eplolmadingiz. Bir sizga ishim tushmasin ekan. Sayyod to'g'risi. Quyonchasiz siz, oppoqqina. Ketdikmi? Nimadan o'yin bo'lyapti ekan, ey? Flashdan o'ynaysizmi? O'q bila, flashdanmi? Davay ketdi. Flash bo'lsa flash. Qizig'i yo'q. Ha, bo'rilar ko'raman, bo'rini qarang, Qozog'istondan kelgan. Bilmadim, efirga kirmoqchimidingiz, Dilnochka? Oy. Ekranga layk bosmagan ko'p bo'lsin. Bajalar. Нет, я не хочу. Birga qilamiz. Я хочу, чтобы мы сделали. Abu. Dilnochka. Oy. Sahati. Nimada o'ynaymiz, anne? Nimadan? Просто так А? o'ynaymiz. Просто так. Просто так o'ynaymiz. Xo'p, Dilmurod aka. Nima deyman endi? Boshqani bizdan ulug' ko'rgan bo'lsa. Hamma ekranga layk bostiramiz, ketdi. Shahatini reklama qilib beraman. Shahati hozir sizni kanalingizni reklama qilamiz, to'xtang. Давай. Assalomu alaykum, hurmatli TikTok mahalla xalqiga. Bugun mana biz Shahati xolani efirida o'tirar ekanmiz. Shahati opamga baxt, saodat tilayman, doimo sog'lik, salomatlik, videolarida omad tilayman. Agar sizga Shahati xolamni Telegram kanali kerak bo'lsa, shapkachasida turibdi. Profilini shapkachamiz va pullik kanalga atiga bor yo'g'i 15-20 dollarga a'zo bo'lib, siz bir umr kayfda yashang. Hayotni go'zalligini Shahati xolamni Telegram kanalida ko'rasiz. Siz hozir dunyodan charchagan, xotindan bezor bo'lgan, ayniqsa hozirgi yosh bo'ydoqlarga tegishli bo'lgan gapim. Qo'llarga ham ozor berib, o'zlarini bilmasdan qiynab yurgan akalarimga tegishli. 3 donagina gul so'rab turgan xolamning kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'ying va bo'ydoqlik davrini unuting. Aynan, faqat xolam demang. Akalar, Buvam hamma demang. bittadan gul, uchta gul. Uchta gul qoldi. Xolam demangda. Ha? Ha, Nimaga xola xola demayman. deysiz? Men sizdan yoshman. Endi dunyoni bir ko'zda ko'ramiz. Hamma layk, bittadan gul tashlaylik, akalar, bitta gul. Bitta gul kimda bor, akalar? Bir dona gul. Bir dona gul, bir dona gul. Ketdi. Bir dona gul. Bitta gul chiqmadi shuncha odamdan, Samboy aka, rahmat. Boja, ishonaman sizga. 180 ta odamdan bitta gul chiqmadi. Layk bosmayotganlar qo'llang. 3x. Qoldim. 3x beringlar. Уже nima deyotganini bilmayapman. 3x, go, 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 go. Nimaga qizil yonyapti? Nimaga nima yo'q? Связь yomon bunaqa. Oq bo'ri ham тормозит qilib yotibdi. Dilmurod aka, rahmat. Rahmat. Faqat qo'liga qarshi. Akalar, ketdi hamma har tomondan. Ey, bu tomon kuchli. Akalar, kim bor, kim bor? Like. 69 da turmaylik. Akalar, eng uyatli sharmanda shotlarda turmaylik. Sharmanda shot 69 da turibmiz. Ёлки палки, bojalar, nima bu qo'li? Ayja, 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 привет. Jim o'tirib ham yutib qo'yaman, ko'rdinglarmi? Jim o'tirib sokinlikda. Ay-ay-ay. Oqbo'rijon. Bu yangi profilimi deyman-yu, eskisi. Odam kam. Bugun qotyapti bizda internet. Juda вообще internet слабый. Mana 3 marta o'chirib yoqdim VPNni. Dilmurod aka, rahmat. Opa, kino olaylik. Nima haqida kino olaylik? Sevgi, muhabbat haqida olamizmi? Hammasiga o'zi aybdorsiga yetib qo'ymas. Yutsam yaxshi-ku. Qancha yaxshi energiya olaman yutsam. Akalar, bitta birlashaylik, nahotki shahati Tabiat pompaloq haqida. ketamiz. Nahot Tabiat haqida kino olamiz. Shahati xola. Quyoncham, nima bo'ldi? Hozir to'xtab. Men ham bu yil yangi yilda bo'ri bo'lay. Siz quyoncha bo'lasiz. Oppoq Har yili siz quyoncha. bo'ri bo'lasiz. Akalar, hamma ekranga like bosaylik. Hamma har tomondan ekranga like bosib turaylik, akalar, like tayamaymiz. Удачный, удачный, удачный. 7 ta winda olamiz. 7 ta winda olamiz, akalar. 7 ta winga harakat, hujum. Akalar, 7 ta winga hujum. 7 ta. Shular rosa ko'p gapiradi. Og'zi qurib ketmasmikin? Kechga yaqin tupiga ham qolmasa kerak a, o'ziga ishlatishga. Bechoralar. Maroq bo'lsa, rahmat. Sizlarni soyalarda 7 ta win qilib oldik. Man kam gapiraman, o'shanda ham og'zim qurib ketadi. Sahrim bormikin? Привет, привет. Hujum, hujum, quyoncham. Men quyoncha emasman, men bo'riman, anavi quyoncha. Oq quyon. Oq bo'ri deb yozib qo'ygan, o'zi oq quyon bu. Bo'ri deb hisoblaydigan quyoncha. Испытание ga birlashamiz, akalar. 7 ta winga Koreya dedim. Said. Aa, 7 ta winga dedingizmi? Pandacha. Akalar, 7 ta winga hujum qilaylik-da, bitta 7 ta winda olaylik-da. Kim bor bizda? Tishi yo'q bo'ri. Tishi bor, faqat kichkinada tishi. 4 ta gul beringlar. 4 dona gul. Sani ko'rsam, настрой ko'tariladi-da, asbobni aytmasayam bo'ladi. Oy nonnoy. Kechqurun ishdan kelganda charchab, horib, 3 ta gul beringlar, 3 dona gul. Gul, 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 gul. Kirib, Shahatini tomosha qilib, ertangi ish kuniga kuch yig'ishga nima yetsin? Yana bitta gul. O'tdik. O'tib oldik. Dilmurod aka, bugun bizni tark etmang. Ana kimdir uryapti u tarafda. Aylanib ketay. Cho'ponmi ustingdagi, ha? Bu bo'ri o'ljasini yemaydi, faqat yalab-yalab ketadi. 3x. Biza ish 3x. Biza ishni akalar, 3x ga bosaylik. 3x ga 7 ta winda olaylik. Shuhrat aka, bo'shashmang aka. Oxirigacha bosing aka, qaytmang. Qaytmang aka, oxirigacha bosing. Dilmurod aka, oy nonoy, rahmat, rahmat. Oxirida urib qo'yishi mumkin. Oxirida urib qo'yishi mumkin. Oxiri, oxiri. Urdi. Voy Dilmurod aka, yur. Qarsak chalib yuborgim keldi, qarsak. Rahmat, rahmat, Dilmurod aka. Toshkentga kelmaysanmi? Kelmayman Toshkentga. Toshkentga kelmayman, тем более mayman. Тем более maymanga kelmayman. Kelmaysanmi deb yozganingizda o'ylab ko'rardim. Pastda cho'qinyapmiz. Yaxshi ketyapti cho'qinishlar. Поддержка qilish o'rniga pastda cho'qinishlar ishlari olib borilyapti. Shahati, sizga latta kerakmi? Latta kerak? Yo'q, qon tugadi уже. Pollatta. Qon tugadi. Yo'q, pollatta. A, pollattami? Bizda ko'payib ketdi lattalar. Berib turing, mayli, mayli. Bering. Bizda yo'q-da lattalar, bizda hamma jigitlar o'tiribdi. Bambe aka. Bambe bojam meni bila. Mana bizada bitta latta borda, mana pastda cho'qinib yo'q, lattali qilib yo'q. Ey latta. Bering, bering bizga. Well, boja, Ishlatmayapsan, boja deganimdan qaytadan. Pushaymon bo'ldim bilan. Shunaqangi latta meni cho'qintoy bojalarim bormi? Billa. Yo'q, chidolmayman men. Shahatiga berib Bu menimcha menga sevgi izhor qildi buni akasi. Menga sevgi, buni akalari birontasi sevgi izhor qilib qolsa bormi, hammasi lattaga chiqadi. Shunchalik ham noinsof ko'r bo'ladimi bu? Mana bunaqa niktagan. Millat. Salom, Oqbo'ri, yaxshimisiz? Qora ko'z Imonov, alaykum. Billa. 2-0. Ziq bo'lmay, 8 ta veningizni olamiz. 2-1. Shahati xola. To'xtanglar, qani. Ha, otama. Ha, otam, nima bo'lyapti? Qani, qani. Qani, endi yaxshi bo'lib qolardi, qani. Shahati xola qanday o'zi? Qayerga uryapti? Ha, onama, ha, onama. Oppa, yaxshimi? Yaxshimi, og'riq yo'qmi? Qani? Tupurib, Hop. tupurib, мокрый мокрый qilib duo o'qing, мокрый мокрый qilib. Chin kinnamni chiqaring. Ha, otama. Ho'l ho'l qilib. Ha, otama. Bila, mazga. Bojalar, Shahati xolani ko'z tegibdi. Shahati, bitta OPSizni kanalingizga kirib bo'lmayapti. Pul to'lash kerak kanalga kirish uchun, tekinga kirib bo'lmaydi. O'chirdik, bo'ldi. Bir narsalar yotib ish qilib. Испытание berdi, испытание berdi 3x. Jonim fidon. Oh, ты, joningiz kerak emas, siz kerak. Joningiz hech kimga qizig'i yo'q. To'rtta gul beringlar. Bit rosa tekish kerak seni. Oh, ты. Uchta gul, uchta gul. Yana ikkita. Ikkita, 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 ikkita. Ikkita gul. Gul, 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 gul. Uyqudan turamiz, gul beringlar. Yana bitta. Bitta, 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 bitta. O'tdik. O'tib oldik. Biz bo'rilarmiz. Biz bo'rilar mana. Akalar, 3x ga bo'ri kelsa faqat qattiq ovoz chiqishi mumkin. Azadga kirib ketib qolamiz. Bo'ri kelib qolsa borku, shunday shahati xolaga urib, ko'zlari ustidan ko'kartirib, ana shu quturib qolaman akalar 3x ga. 3x ga bo'lsa qilaylik. 3x ga akalar. 3x akajonlar, 3x. Bu tulki ovozi-ku. Oy. Bu uvillab yutolmaydi, men miau qilib yutib qo'yaman. Mushukcha bo'lib. Bu oq quyoncha o'tiradi. I urdi. Urdi, urdi, urdi. 3x, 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 3x. Bu bola nimaga quturyapti? Bu o'zi shunaqa. Ya, Dilmurod aka, o'tib ketdi ular. O'tib ketdi, o'tib ketdi. Dilmurod aka o'tib ketdi. Oxirida urib qo'yishdi. Bu quyoncha nima deydi? Sen meni quyonchamsan deydi. Aslida men Kung Fu Panda qaychi tirnoq usulidan foydalanayotganimni bu qiz bilmayapti. Buni allab tuzoqqa olib kirdim akalar. Hozir talpaga olib kiramiz. Shahatin, to'xtab turinglar. Hozir bular 2 raund yutgan. Shahatin xola, bizda akalarni borku, mana bu TikTok platformasining tirik afsonalarini his qilib qo'ying. Prinsessa va qirollar o'tiribdi bu yerda. Ko'ryapsizmi? But qilib tashlaymiz ana shuni. Biza shuni efir ochib kelib o'ynab qo'yaveramiz sizlar bilan. Buni uxlab turib ham yutib qo'yaveramiz sizlar. Boltachalarni olib qo'yingizlar, erta o'tin qish keldi, o'tin po'tin qilib uylaringizni isitasizlar. Ha, nima jim bo'lib qoldingiz, Shahati xola? Ha, xolajonim, yoshingiz ham o'tib ancha qarib qolibsiz. Undan ko'ra nevaralarga ertaga paxtani olib turib, pechkani olib turib, chigitlar, mana shu sizga podishka qilayotgan bir ikkitasini allab, olib, WhatsAppga o'tib olib, ularga ertaga aytib o'tirsangiz, birgalashib paxta chigitlasangiz, ko'rpa-ko'rpa qovib o'tirarmidilaringiz. Balo bormi bu shot bilan bizning lo'pimizga chiqib. Biz tomonda tirik afsonalar o'tirgan sezmayapsiz shekilli. Bila 5x bor ekan-ki, kunta. Akalar 5x bor ekan, voy bila. Akalar 5x bor ekan, voy bila. Bekor gapirdim. 5x akajonlar. Bedana bu 5x, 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 5x. Kimda nima bor? 5x. Dadash, bermaysan. 5x ga kirib. 5x bor ekan, nima u lekin 5x ga? Бля, 5x ga hech narsa kelmasin-da. Sizga bo'lib 5x ni menimcha borki, hozir qo'ydida, и akamiz boyagi ekanda, va ko'tarib turib uxlagandan keyin 18 kelar ekan. O'tmay qoldi. Qo'rqadi hozir. И, бля, nima bo'ldi? Dilmurod aka. Bambi akamga qarshimi? Oxirida ushlaymiz. Oxiri, oxiri, oxiri. Snayp, snayp, akalar, snayp. Bambi aka, bermang endi, shunchasi keldik. Akam qani, Diamant aka, Bambi? Voy. Voy. Dilmurod aka. Dilmurod aka. Ana, olib chiqib ketadi. Chiqib ketadi. Chichib qo'ydingiz-ku quyoncha. 3 ga 0, 3 ga 0, shoshilmang. 9 ta winmi, 9 dan olamiz biza. 3 ga 0. Hali siz yana ikkita. Quyon komandasi chichib qo'ydi. Bir o'tiribdi, Quyoncha. bo'rilar deydi, bo'rilar. Meni baliqcham. Shahati baribir boshqacha. Chiqib qidiring. Boshqachada Shahati. Yiqilgan kurashga to'ymaydi. Блин, tilim jingalak bo'lib qolyapti. Nimaga? Вообще, odamlar bilan gaplashmay qo'yganimgamikin? Ладно, споки, куда, Сайот? Ты мне льва должен. Куда ты, бессовестный? Ёлки палки. Akalar, men yuzimga O'ylash maksimum kerak, like o'ylash bosib kerak. Odamlar bilan ko'proq gaplashish kerak. Gaplashmay qo'yganman odamlar bilan, o'shanga Likka bosaymi? Like bosib turing. Yangi profilimda kattaroq urdim, подарка ketmay qoldi. Bolasi. Ko't bo'ldim deng, bo'ldi. Sizga sudrayman aka, ko't bo'lib qoldim deng, bo'ldi aka, tushundim. Gapirmayman jalla. Ketdingizmi, Dilshod aka? Bir ikki raund qolmaysizmi? Sayyor 3x keldi jalla, endi Bambi akam ham ketib qoldi, Diamant akam ham ketib qoldi menimcha. Bizda hech kim qolmadimi deyman. 3x. Bundan foyda yo'q. Nunoshni endi bilmadim. Nunosh ana ne nima qilar ekan? Nunosh ana ne? Men senga ishonaman, ana bitta 20 talik. Bitta 20 talik. 20 talik bitta духи пончик, bitta 20 talik подарка. Bitta odam tashlasa bo'ladi 20 talik. Shahati tengdir Shahatiga. Palki, palki, Nunosh ham tashib ketdi. Ko'p menet qilsang chalkashmaysan. Menet nima ekan? O'tdik, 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 o'tdik. Бля. Xayriyat, Nunosh shu yerda ekansan-ku endi. Demak, Nunoshdan boshqa hech kim qolmadi jallab. Nunoshni o'zi ham bilib, menga o'xshadi u odam. Yana menga поддержка qilyapti. 3x. Nunosh bam katta urolmaydi-ku, lekin harakat qilyapti bechora qiz bola bo'lsa ham, ko'ryapsizmi aka? Ko'ryapsanmi, boja jallab. Mana shunday qizlar qadriga yetish kerak jallab, ko'ryapsizmi, boja? Mana поддержка qiladi. Yana o'zlaridan o'tib bizga ham поддержка qilyapti. Bu degani erta eri yiqilsa, eriga ham turg'izib yuboradi. Dilmurod aka, rahmat. Voy, urdi, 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 urdi. Dilmurod aka urdi, urdi, Dilmurod aka urdi. Nunoshni kim his qilyapti aka? Ko'ryapsizmi? Ey? Nunosh bu, ey! Tirik afsona bu qizcha. Qiz bola uryapti TikTokdagi tirik afsona. Бля, Nunosh пиздец bilan. Nunosh 3x ga yana bitta ura olmaysan. Sayot, спасибо. Ва, Эди! Ух ты! Dilmurod aka. Dilmurod aka, rahmat. Voy, dod o'ngga bo'lib ketdik. Mana. Bitta Nunoshga 3 ta erkak qarshimi? Uyalinglar, bir qiz bolaga 3 ta erkak, gursuqday, buqaday buqaday erkaklar bitta nozik tiriqqina qizga ozgina uyalinglar, ozgina bittalang uringlar hatto, bitta qizga qarshi uchuvlashib bitta qizga yopishadi. Yo'q, bular qanaqa erkak bitta tirriq Nunoshga Og'zing o'zi. Eshitmanglar, gapiradi bu. Зато Shahati xursand. Зато Shahati xursand. Jonim qurbon bo'lsin. Sayod, когда льва кинешь мне? Не льва, а хочу ТикТок. Вот ТикТок кинь, там сверху будет показывать. Саят кинул ТикТока Шахати. Фью, фью, фью. Будет хорошая этот реклама. Девчонки будут завидовать. Дурака включаешь, как всегда. Xizmat doirasidan tashqarida-da. Lan, uni bir o'ziga shuncha erkak, bla, uyat ham yo'q ekan. Ko'tlarcha qarshi urushni qaranglarda qiz bolaga qarshi. Quyoncha, Urgani 10 kadan, unda bir kadan uryapti, bir 2 3 kadan ursa xatyapti, bla erkak-ku. Bitta qiz bola urgan shotda ular ham birlashib urib o'tiribdi. Ey. Oxiriga bir ikkita bo'ri urib o'tirsa bo'ladimi? Birovni vijdoni qiynalib. VPN ishlamay qoldi. Не красить тебя. Nechta ven bo'ldi? 10 ta bo'ldimi? 4 ga 0 mi? 4 4 0. Oq bo'ri da donatorlar unaqa demang. Bosin. Donatorlar ursa biz bormiz. Qiz bolami, o'g'il bolami farqi yo'q. Ursin. Yo, tashag'i bilan filnikiday 3 kishilashib bitta qizga qarshi urushadi. Ursa yakka-yakkaga ursin jalab. Yo, Yo'q, bir mayli, gapi 3 kishilashib uryapti. Yana bir kadan uryapti erkaklar. Qiz bolani o'zi bir kan uryapti. Ursin bir 2 3 kalab ursa, qaydan u deydi bilan. Tashag'i filnikiday mo'ylovi bilan maymunnikiday bo'lib sizga 5 ka ursa 15 ka bo'lib ketadi. Nima qilasiz 15 kani? 10 kaga o'tirur. Ursin. Do'xi yetami? Ursin bitta bo'ri 5000 talik bo'rimi, bitta samolyotmi? Ko'raylik bir. Ursin bir erkak bo'lib turib. Qiz bola bilan bir xil urushot qilyapti. Nunosh asabi bir chiqsa bitta o'zi bitta bo'ri uradi. Dilmurod aka, ichki xotirjamlik. Bu quyonchalarga e'tibor bermang. Bu nima kuylaydigan vaqti kelganda просто o'shanga nimasi maskasi oqyapti. O'shanga o'zidan ketyapti. А так нормальный bu ham. Просто qochiradigan vaqti keldida 3-4 ta quyon tashlab yuborish kerak. Sezon. Ko'payish sezoni hozir. Yer siqmang. Dilmurod aka, yer siqmang. Speed challenge. Ser ursa nomeringiz berasizmi? Kim u ser? To'rtta gul. Ne? Yo'q, seniki brilliant aytmoqchi onasiz. Nunosh, senga ishonaman. Bittadan to'rtta gul akalar. Bittadan Nunoshga bitta ispitaniyadan o'tib beringlar bo'ldi. Aka, yozishni bilmaysiz, she'r urish qilibdi sizga. To'rtta gul. Bittadan gul. Unga mazam endi bu ham sizni gazlayapti. Shunchaki gazlayapti. E'tibor bermang. E'tibor bermang. Gul tashlasin-da. Bir odam gul tashlab yuborsin-da. Bitta odam kut bo'lma, bir dona manit ketadi jallab. Boja bila bitta gul tashlab yuboringlar. Yo'lki palki boja bila. Bittadan gul beramiz, bittadan gul beramiz. Sayyod ham qochib chiqib ketdi. Sayyod bitta gul bering. O'tiribsiz ana nimada skritida. Bitta gul bering. Gol! Gol! Yana ikkita. Yana ikkita. Hay, gul beringlar. Sharmanda. Tateni sudirayman deb turibdi hozir bizlarda. Nunoshda asab buzurgan. Samandar akam 3x ga. 3x ga. 3x ga akalar. Nunoshga hamma past tepadan yozamiz. Samandar G'ulomjonov aka 3x ga bosaylik, 10 ta vind olaylik-da. 10 ta vind olaylik aka. 10 ta vind olaylik akalar 3x ga. 3x ga. Yo'lki, parki 3x ga ola olmaymizmi? Nunosh qaniki ekan? Nunosh. Nunosh 3x ga. Ana ne 3x ga? Samandar aka 3x ga. Ha, oxiridan 3 ta bilan buqani tashlaydi, qilib kelib qolib bir kadar uchuvlashib turinglar. Akalar 3x ga bosaylik-da. 3x ga. 3x ga, 3x ga. Voy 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 voy. Yo-mayo, boja bilan 3x ga kattaroq uring, boja, yonmayo Doniyorjon boja. Yo'l bittagina gul tashib qo'yasiz, boja 3x ga. 3x ga. Munosh. Bojalar. Ye. Fil qo'taqlar jim bo'lib qoldik sizga. Yoqdagilar ham ko'tda tursa uyg'onmam deyman. Nonosh. Jo'ra, ana keyin nonosh o'pishamiz. Nonosh, men o'pib qo'ydim-ku, boja 0 edim, uzr deydi. Hech qisi yo'q, boja. Nonosh, mana bitta o'pdim-ku, endi bitta mingtalik ur. Bitta o'pganim bitta mingtalik bo'ladi endi. Nonosh endi oramizda yo'q. Tamammi, Nonosh? Nonosh, sen puling tugami? Qarang, Bunyod nima deyapti? Qarang, nima deyapti? Puli tugan Nonosh, endi senga urolmaydi, senga поддержка qila olmaydi deyapti. Nonosh ko't bo'ldi deyapti. Sen мужик ligingni men xalqqa aytyapman, ishonmayapti. Bitta isbotlab berdi. Nonoshni anaqasi keldi-ku, bormi og'riq? Nonosh og'riq bormi? Qani? Ha onama, ha otama, ha otama. Qani Nonosh og'riyaptimi? Ha onama, ha ona. Nonosh qon hali ham bormi? Qani, qani bir qarachi. To'xta, pastdan qolay. Moshto, moshto, moshtone, nonosh, nonosh, nonoshi. Moshto, moshto, moshtone, moshtona, moshto, moshtone. Nonosh bormi qon? Akalar bitta oxiriga sinay. Akalar bitta sinay. Jallab. Ya xayriyat, 10 ta bindi olgan shotimizni qaranglar. Yo, mayo, billa profsher aka, popishlarni ajali jalab. Va biza 15 ming shot bilan hal qila olmagan narsamizni, voy, 10 ming shot bilan hal qila olmagan narsalaringni bitta 100 talik bilan hal qilib qo'ydi. Bunga nima deysizlar? 4 ga 1 mi? 4 ga 1 mi ko'ryapsizlarmi? Dunyo bor-ku, bir katta dunyo nima qila olmagan mahalla aytganda bitta beton bilan hal qilib qo'yadi-ku. Bu ham profsher aka. Voy, yomon charchadim, bu qulog'im yomon charchadi bu bilan. Miyam charchadi. Voy, berib qo'ydik. Dilmurod aka 2 ochkoga kam berib qo'ydik. 200 ochko ham bo'lmadi. Dilmurod aka hamma iflos TikTokda. Normalisi yo'q. Normalisi yo'q TikTokda. Hammasi shunaqa, ishonavering. Assalomu alaykum. Manda antenna yo'q bo'lib qoldi. Mayli. Biz 10 ta yig'ib qo'yuvdik. Mosga kiruvdim. O'lib turardim. Sizchi, siz ham iflosmi? Yo'q, Java. Men bitta tozasiman. Mendan tashqari hamma iflos. Bitta men tozasiman. На ночь сколько будет стоить? Сразу напиши номер Каспи, Gold, Bu, билеты куплю. Oh my God. Бесплатно тебе, брат. Бесплатно. Испытание, спид челлендж. Bekxon ko'tkuni. Buchi. Bu Bekxon 2 yoki 3. Speed challenge. To'rtta gul beringlar. To'rtta gul. To'rtta gul. Uchta gul. Bu oq bolani bolasi. Ikkita gul. Kecha shu temani gaplashildi, vedushilarga aytildi, sanatildi. Man o'zimga emas, shuncha odam. Dilmatga siz faqat menga do'stsiz. Unga dushmansiz, shuning uchun tili mikrofonida gapiradi og'ziga kelgan. E'tibor bermang. E'tibor bermang. Jahlingiz chiqazganingizga arzimaydi. Bular o'zi nima deyotganini o'zi tushunmaydi. Bu gapiradi просто. O'yin qiladi. 3x. Tushunmaydi bular. Gapirgan bilan. Uh, dedim, o'tmay qoldi. O'tmay qoldi. Час буду по $1000 платить тебе, dedi. Ух. А за пиздеж сколько будешь давать? Ну сейчас же вот сидишь, пиздишь. Я же слушаю тебя, отвечаю на твои вопросы. Сколько дашь за это? М? Nega yozsa o'qimaysiz? Нормальный gap yozsangiz o'qiyman-da. Bekorchi gaplarni nima qilaman? Sizni yomon muxlisim. Rahmat. Yomon uyqu keldi. Dilmurod aka, sizlarda kunduzi, bizda kech bo'ldi-da. Uyqu keldi, bosh og'riyapti. Qaysi o'lkadasiz? Yorqin o'lkada. O, 5x qo'ydi, 5x qo'ydi. Qo'ydi, qo'ydi, qo'ydi. Dilmurod aka 5x qo'yib yubordi. Bo'qqa ham urmadi. Voy, Dilmurod aka. Urmadi baribir. Dilmurod aka rahmat. Urmadi. Eng muhimi men sizni 5 ga 1 ga yutdim. Shu o'zi 5 ga 1 tortishdan boshqa narsa yaramay qoldingiz, quyoncham. Shuda. Shu akangizga ayting, shaharga kelib 5 ga 1 urib ketdi meni basharamga. Давай o'yna deyapti. Endi o'yna deyapti. Yanami? Og'am endi keldi. Yana o'yna deyapti. Yana o'yna deyapti. Ketdi. Bu mandan sanga bo'pti, gaplashamiz. Dilmurod aka, от души спасибо. 15 ga urdingiz. 15 16 ga urdingiz. Rahmat kattakon. Rahmat kattakon. La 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 la. Zerikkaningizga kelib turing. Asalu azinga bir chekesam bo'lama. Bo'lmay, bo'lmay. U it uxla. Uxla. Kim it? Bu quyoncha it emas. Oy, bo'ri, bo'ri, bo'ri. Berdiyarim, mana ikkitasi kiyib olgan, ya'ni ikkita, bittasi yo'q, bermadi. Kayfarik boja, assalomu alaykum. Kiyib olgan, eshiting boja. Hammaga rahmat, rozi bo'linglar. O'yinga ozgina qo'shilvordik. Это же хорошо. Dilmurod aka, это же хорошо. Это же отлично. Испытание voy dod 220 kimda bor? So'kishvordik. A, so'kishvordik. Voy, u taraf urdi. U taraf urdi. Tamom bo'ldikmi? U taraf urdi. O'tdi u taraf испытание dan. U taraf o'tdi. Akajon. Dilmurod aka. O'tdik. Biz ham o'tdik, biz ham o'tdik, biz ham o'tdik. O'tdik, o'tdik. 3x. Oxirida Dilmurod aka, oxirida. Dilmurod aka. Akajon. Ket ketsam maylimi? To'xtang endi oxirini ushlang. Endi oxirini ushlang, keyin ketasiz. O'zi urib qo'yib endi yutolmasak uyat bo'ladi. Kim uryapti u tarafda hozir bundoq ko'raylikchi. Qaysidir 27 levelli odam uryapti. Ah, urmadi. Bo'ldi, urmadi. Dilmurod aka urmadi. Xavotir olmasak ham bo'lar ekan. Qallisan Shahiy, Masu Shahatiman. Bo'sa aka, Shahati. Siz qaysidir qiz bilan adashtiryapsiz mani. Uh, 5x. Bulut qo'ydi ablahlar. 5x. 5x, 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 5x. 5. Voy, 5x ham qo'yishdi ular. 5x akalar, 5x ga. O'qimayapti gandonni. 5x ga, 5x ga, 5x ichiga, 5x ga akalar. Voy, bila 5x ga yo'qmi hech kim? Bila bitta oqqush. Bitta 5x ichiga oqqush. Voy bila. 5x ichi, 5x ichi. 5x ichiga. Voy bila zero Oldibay rahmat aka. Bila boja. Ne jalka ketdi 5x. Yana bor bojalar. Jallabani ko'rangini qaranglar turishini top birda bila. Qo'tan osil tag'iga yopishib sizga. Turishini qaranglar, ikki kani urib turibsiz sizga. Akalar, hamma Voy ko't, voy ko't. Shag'atini efirga yopishib qo'ygan. Shag'ati, Bo'rini Abdusha o'yin uchun rahmat, 6ga 1. Ko'rangingizni ehtiyot qiling. Bo'ling. Turishini ko'rangingizni ehtiyot qiling. Bo'ling. Turishini qarang. Manda yomon efir qotyapti. Efir qotyapti. Как можно подключиться к Кыргызстану на платный канал Telegram? Один заходишь в Instagram через профиль. Если профиль не получится, напиши Шахатик, последняя буква К. Там ссылка. Ты выберешь для других стран канал, а не для Узбекистана. Там два канала. И оплата. Производишь все. Aybekxonni yo'q qilardim-ku, qo'shiluvdim. Bekxon, Assalom. Masdan xafaman. Ha, Odam podam emas ekansiz. Ha. Mandek go'zal keks simvolli ani dumbali qo'y bilan solishtiribsiz. O'sha dumbali qo'y nimaga meni keksga solishtirding deb zaybal qildi. Endi siz vaqtdan kelib olib dumbali qo'yga solishtirding deyapsiz. Mana shu bo'yi ofatni ko'rib.